Hamaga salom. Sizlar bilan Chris Herriya. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlarga qanday qilib 10 ta mashq bilan to'liq planch holatida turishni o'rgataman. To'liq planch holatini ushlab turish izometrik mashqdir. Bunda butun tana vaznini qo'llaringiz bilan ko'tarib turasiz. Jarayonda sizning tanangizdagi barcha muskullar ishlaydi. Sababi planch holatini ushlab turish uchun tana tarang bo'lib, birgalikda bir butun bo'lib harakat qilish kerak. Ko'rinishidan hech nima qilmayotgandek oddiy turgandagi tuyulishi mumkin, lekin haqiqatda bu holatni ushlab turish uchun nihoyatda katta kuch sarflaysiz. Qolaversa, bu mashqlar nafaqat mushaklaringizning kuchini, balki pay va bo'g'inlarning mustahkamligini ham talab qiladi. Shuning uchun to'liq planch o'rganayotganda xavfsizlik choralarini ko'rishingiz va yetarlicha dam olib turishingizni so'rayman. Sababi, pay va bo'g'inlar rivojlanishi va qayta tiklanishi muskullarga qaraganda ancha ko'proq vaqt talab qiladi. Endi sizlarga 10 ta mashqni birin-ketin ko'rsataman. Yodda tuting, har bir qadam keyingi bosqichga o'tishda yetarli kuchni shakllantirish uchun juda ahamiyatlidir. Bajarayotgan mashqni birinchi marta qilayotganingizda 1 minutda 1 marta tarzda bajarishingiz kerak. Bu degani mashq qilasiz va 1 daqiqa dam olasiz. Mashqlarga o'tishdan avval kerakli talablarni bajara olsangiz, planchda turishni yaxshi va tez o'rgana olasiz. Bular: kamida 10 soniya L holatda turish, mukammal shaklda 25 tarjimani va kamida 10 ta to'liq turnik tortini olish. Ushbu talablarni bajara olish nafaqat sizning oldinga siljishingizni, balki tezroq rivojlanishingizni ta'minlaydi. Agar siz allaqachon bu bazaga ega bo'lsangiz, mashqlarda ortiqcha qiynalmaysiz va asosiy e'tiborni texnikalarni to'g'ri bajarishga qaratasiz. Talablarga javob bersangiz, boshlashga tayyormiz. Birinchi o'rgatadigan mashqim qolgan butun mashg'ulotlar davomida asos bo'lib ishlaydi. Planch holatda turganingizda qo'llaringiz tashqariga qaratilgan bo'lishi kerak. Avval shug'ullangan mashqlaringizdan bu farq qilish mumkin, sabab bunda katta e'tibor pay va bo'g'inlarga tushadi. Shunday qilib, birinchi navbatda qo'ldagi kuchimizni rivojlantirish. Bunda qo'llar bukilmasdan to'g'ri turish kerak. Bu juda muhim. Agar buni to'g'ri bajara olmasangiz, qolgan etaplardagi mashqlarni ham to'g'ri qila olmaysiz. Ushbu mashq mobaynida asosiy e'tibor qo'llarni bukmasdan bajarishdir. Kuchingiz oshib, texnikani to'liq o'rganib olganingizdan keyin, qo'shimcha og'irlikni asta-sekinlik bilan oshirishni boshlaysiz. Qo'llaringizni bukmasdan deganda, bu qo'llaringizni tashqari chiqazib, qo'l bukiladigan qism to'liq tashqari qaratilishi. Shunda qo'l umuman bukilmaganda, kuchingiz aynan shu holatni saqlab turish uchun sarflanadi. Xo'sh, yengilroq vazn oling va birinchi mashqqa o'tamiz. Bizga biroz balandroq joy kerak. Lekin hozir o'yinda 2 kilogrammlik gantellar yo'qligi sabab namoyish o'rnida mana bu qurilmalardan foydalanib turaman. Hozir yotib olaman va bu holatda qo'llaringizni ko'tarasiz. Tirsaklarni tekis saqlagan holda yelka biroz oldinga ko'tarilgan bo'ladi. Kaftingiz bel pog'onasi turishi kerak, ko'krak usti emas. Shu holatda turamiz. Agar oyoqlaringizni oldinga ko'tara olsangiz, yanada foydali bo'ladi. Qo'llarni pastga tushiramiz. Keyin yuqori holatga qaytamiz. Shu tariqa 5 marta takrorlaymiz. Yana bajarishingiz mumkin bo'lgan mashq bu qo'llarni pastga tushirganingizda bu holatni ushlab turish. Xuddi siz to'liq planch ushlab turgandek. Yana qo'shimcha mashq, qo'llarni to'liq pastga tushirasiz va keyin planch holatiga qaytarasiz. Eng muhimi qo'llaringizni bukmay tekis ushlab turishingizdir. Ushbu mashqni to'liq o'zlashtirganingizdan keyin qo'shimcha vaznni oshirishingiz mumkin. Og'irroq toshlar bilan ham mashq jarayonini ko'rsatib ketaman. To'liq planch holatda tura olishni o'rganib bo'lganingizdan keyin ham ushbu mashq bilan shug'ullanib tursangiz, kuchingiz yanada oshaveradi va umumiy planchda turish vaqtingiz ortib boradi. Shunday qilib, bu mashqni to'liq egallashingiz kerak. Mashqdagi har bir ko'rinishdan kamida 5-7 kg qo'shimcha tosh bilan to'liq 10 ta takrorlash qila olishingiz lozim. Takrorlayman. Avvalgi yengil toshdan boshlashni unutmang. Sekin-asta oshirib boraverasiz. Ana endi ikkinchi mashq. Teskari oyoq ko'tarish. Bunda ham bizga balansroq joy kerak bo'ladi. Shuning uchun uyimdagi ikkita stuldan foydalanaman. Stullarga yotib olamiz, tayanch joy ushlab oling. Bunda kindik tugashi bilan tayanch joy ham tugashi kerak. Ana endi oyoqlarimizni to'liq planch holatiga qadar ko'taramiz va qaytib tushiramiz. Shuni 10 marta bajaramiz. Oyoqlarni tekis birga ushlaysiz. Shunda bel va tana ishlashi kerak. Bu mashq juda muhimligi sababi shundaki, to'liq planchni bajarayotganda butun tanangiz va oyoqlaringiz
havada muallak turuşu lazım. Bunda kuyu bel ve yan boş muşaklar katta işini bacaradı. Ve aynen şu maşk orkali uşbu muskullarını rojlantırasız. Yaxşı, ayaklarını orkaya kotarış maşkını kıldık. Maşk songida ayaklarını havada koproğa uşlap duruş ham juda foydalidir. Garizontal holatni ushlab turish belingiz va yon bosh muskullarini kuchaytiradi. Agar siz buni doimiy ravishda bajarib tursangiz, planch holatda tanangizni ushlab turish ancha osonlashadi. Xo'sh, ana endi bu mashqni 15 marta to'liq qila olishingiz va bu holatni kamida 15 soniya ushlab tura olishingiz talab qilinadi. Hozir men bu stullarni chetga olib qo'yaman va biz 3-chi mashqga o'tamiz. Bu planch egilish. Xo'sh, endilikda to'liq planch holatini simulyatsiya qilamiz. Bunda faqat oyoqlarimiz ko'tarilmagan holda turadi. Ajmani holatiga tushib olaylik. Bosh barmoqlar oldinga qaratilsin. Biroz pay holatiga chiqamiz va keyin oldinga egilishni boshlaymiz. Qo'llarimiz bel qismigacha yetib borguncha oldinga, pastga egilib boramiz. Keyin boshlang'ich holatga qaytamiz va yana oldinga egilamiz. Mashqni endi birinchi marta boshlaganingizda qo'lingizdan kelgunicha imkon qadar oldinroq egilishga harakat qiling. Shu tariqa mashq qilaversangiz, mushaklarda ko'nikma hosil bo'lib tobora oldinroq egila boshlaysiz va oxir oqibat qo'llaringiz bel qismigacha kela boshlaydi. Mana planch egilishni ham bajardik. Ushbu mashqni bajarishda eng muhim narsa tirsak oldi tashqariga qaratilgan va qo'llaringiz bukilmagan holda turishi. Qo'llaringizni tekis saqlagan holda yelkangizni pastga tushirasiz va orqangizni bukilish shakliga olib kelasiz. Xuddi mushuklar qilgani kabi. Bu holatga kelganingizda orqa qanot mushaklarini ishga solishga harakat qiling. Agar qanot mushaklarini to'g'ri jalb qilmasangiz, yelka delta muskullariga katta yuklama tushadi. Oqibatda muskulga noto'g'ri shakl berasiz va hatto bunda yelka shikastlanib qolishi ham mumkin. Mashq texnikasini takomillashtirish uchun sekin va xavfsiz bajaring. Bu orqali shikastlanishni ham oldini olasiz. Shunday qilib, ushbu mashq bilan yetarlicha shug'ullaning va barcha oldingi mashqlarni bajarishni ham unutmang. 3-chi mashqni o'rganib, oldinga egilganda qo'llaringiz bel pog'onasiga tusha olishni boshlasin. Keyin bu harakatni 10 marta to'liq bajara oladigan darajaga chiqishingiz kerak. Undan keyin navbatdagi etapga o'tamiz. 4-chi mashq. Planch egilishni ushlab turish. Hozir buni birinchi amaliyotda qilib ko'rsataman. Xo'sh, mashq shundan iborat. Bu avvalgi mashqning o'zi, faqatgina endi imkon qadar oldinga egilgan holda bu pozitsiyani iloji boricha ko'proq ushlab turishingiz kerak bo'ladi. Egilganda qo'llaringiz bel pog'onasiga yetgandan keyin siz o'sha yerda to'xtaysiz va bu holatni saqlaysiz. To'liq planch turishda o'zi asosiy narsa bu oldinga imkon qadar egilish. Shunda og'irlik markazi oldinga siljib, shunchaki oyoqlar ko'tarila boshlaydi. Keyingi etapga o'tishdan oldin planch egilishda kamida 10 sekund tura olishingiz kerak. Endi navbat 5-chi mashqga. L holatdan yarim planchga o'tish. Bunda bizga balandroq joy kerak bo'ladi. Boyagi usullardan foydalanaman. Bu mashqni birinchi marta bajarayotganda ikki holatdan bir-biriga o'tishda nisbatan tezroq qilsangiz ham bo'laveradi. Ko'proq shug'ullanganingiz sari tanada yaxshilikni kuch shakllanib borib, bu harakatni to'liq boshqargan holda sekinroq ham qila oladigan bo'lasiz. Xo'sh, L holatdan yarim planchga o'tish mashqi shu ko'rinishdan iborat edi. Avvaliga qo'llaringizni stulga qo'yasiz, bunda barmoqlar tashqariga yo'naltirilgan turadi. L holatga chiqishda oyoqlarni ko'tarasiz, qo'llarni bukmaysiz. Tirsaklaringizni ichi tashqariga qaratilgan turadi. Bu holatda mustahkam tura olishingizga ishonch hosil qilganingizda oldinga egilishni boshlaysiz. Bunda oyoqlar bukiladi va tizzalarni ko'krakka olib kelasiz. Belingizni yuqori ko'tara boshlaysiz. Bunda qo'l va yelkalarni pastga yo'naltiring. Bu xuddi avvalgi planch egilishiga o'xshaydi. Oldinga ko'proq egilar ekansiz va qo'llarni qattiqroq bosganingiz sayin yarim planch holatiga yaqinlashib borasiz. Va nihoyat orqangiz garizontal tekis holga chiqadi. Bundan keyin yana L holatiga qaytasiz. Mashq davomida qo'llarni to'g'ri bukilmagan holda saqlashga harakat qiling. Buni to'liq egallaganingizdan keyin mashqni kamida 7-10 marta bajara oling. Shunda navbatdagi qadamga o'tishga tayyor bo'lasiz. 6-chi mashq. Yarim planch holatni ushlab turish. Yana bir marta takrorlayman. Agar siz hali ham mashqlarda qiynalayotgan bo'lsangiz, avvalgi barcha mashqlarni qayta-qayta takrorlab chiqing. Hozir 6-chi mashqni qilamiz. Bu xuddi avvalgi mashq kabi bo'ladi, faqatgina endi yarim planchga erishganingizdan keyin bu holatni imkon qadar ko'proq ushlab turishga harakat qilasiz.
El holatdan boshlaymiz va yarim planch holatiga o'tamiz. Va bu holatni saqlaymiz. Yaxshi, mana yarim planchni bajardik. 5-marshdan keyin uchalik qiyinchilik tug'dirmaslik kerak. E'tibor bergan bo'lsangiz, biz allaqachon to'liq planch harakatini shakllantirib boryapmiz. Qo'llar bukilmagan holda, tananing yarim vaznini gorizontal holda ko'tarib turibmiz. Avvalgi mashqlar kabi bu mashq ham juda muhim. Tananı ko'tarib turishga qo'n qilib harakat qiling. Bunda yig'ilgan kuch to'liq planch holatini saqlab turish vaqtini ham oshirib boradi. Shuning uchun ko'proq turishga harakat qiling va keyingi mashqga o'tishdan oldin kamida 15-20 soniya tura oladigan bo'lishingizga ishonch hosil qiling. Endi navbat 7-mashq. El holatdan to'liq planchga o'tish. Va nihoyat to'liq planch holatida turish harakatiga ham keldik. Bu xuddi avvalroq bajargan L holatdan yarim planchga o'tish kabi bajariladi. Faqat endi L holatidan to'liq planch holatiga o'tamiz. Hozir 5 marta qilib ko'rsataman. Endi boshlaganingizda impuls kuchi orqali ikki holat o'rtasida o'tishni bajarsangiz ham bo'ladi. Keyinchalik mashq bilan yaxshilab shug'ullanganingizdan so'ng harakatlarni ishonch bilan shoshilmay, to'liq nazorat ostida bajarasiz. Va mana shunda to'liq planch holatini rost manasiga egallay boshlagan bo'lasiz. Ajoyib. Mashqni ham yakunladik. Men to'liq planchda turishni o'rganayotgan paytlarim ushbu mashq so'ngisi edi va bundan keyin to'liq planchga erishganman. Sababi aynan shu mashq bilan astoydir shug'ullangandim. Albatta, bundan oldingi mashqlarga ham bor kuchimni berib bajarganman. Aynan bu mashqda L holatdan to'liq planchga o'tganimda imkon qadar oldinga egilardim va butun tanam tarang ushlagan holda bu holatni ko'proq saqlab turishga urinardim. Mana shu tariqa aynan shu mashqdan keyin to'liq planchda turishga erishganman. Bunda albatta davomiy intensiv mashqlar bajarish muhim. Va shu zaynda tanada yetarlicha kuch shakllantirdim va planch holatida turish vaqtim oshib bordi. Bu mashqga yetib kelganingizda astoydil harakat qiling va oxir-oqibat planch holatini 1-2 soniya ushlab turish darajasiga erishing. Lekin hozir sizlarga yana 3-ta qo'shimcha mashq o'rgataman. Shunda aniqki, planch holatini 100% to'liq egallaysiz. Ana endi keyingi mashqga o'tishdan oldin shu 7-mashqni to'liq bajara olishga aniq ishonch hosil qiling. Bunda impulsdan foydalanmasdan, shoshilmasdan 5 marta bajara oling. Shunda keyingi mashqga tayyor hisoblanasiz. 8-mashq. Qo'lda tik turish holatidan planchga o'tish. Bu mashqda parallel ustunlardan foydalanaman. Ta'kidlayman, 8-mashq majburiy emas. Yuqorida aytganimdek, oldingi mashqlar bilan ham to'liq planchga erishasiz. Lekin qo'lda turishni bilsangiz, mana shu 8-mashqni juda ham tavsiya qilaman. Sababi, chinakamiga chiroyli to'liq planchga erishda aynan shu mashq muhim hisoblanadi. Bu mening kuchimni va qobiliyatimni oshirdi. Natijada bundan ham qiyin mashqlarni bajara boshladim. Bu mashqni boshlashdan oldin, agar mabodo hali qo'lda tura olmasangiz, kanalimizdagi qo'lda turish mashqi osongina o'rganing. Videomizni ko'rib chiqing. Bu videoda qo'lda turishni oson qadamlarda tushuntirib berganman. Ana endi hozirgi mashqga qaytsak. Xo'sh, qo'lda tik holatdan planchga tushish shu ko'rinishda bajariladi. Aytganimdek, bu majburiy mashq emas, ammo agar siz buni o'rganishni boshlasangiz, planch holatda turish yanada osonlashadi va bundan-da qiyinroq harakatlarni bajara olishga kuch yig'ib borasiz. Xo'sh, qo'lda tik turganda qo'llarni tekis ushlang. Oyoqlarni pastga tushira boshlaganingizda, imkon qadar sekin va to'liq tanani nazorat ostida harakatni davom ettiring. Bunda tana tarang turadi. Sizning oyoqlaringiz bir-biriga mahkam bog'langan bo'lishi lozim. Buni birinchi marta boshlaganingizda siz juda tez tushib ketishingiz tayin. Bu tabiiy hol. Muhimi tanani to'g'ri tuting va qo'llar har doimgidek tekis, bukilmagan holda tursin. Va oxir-oqibat xuddi boshqa mashqlar singari kuch shakllanib boradi va keyinchalik to'liq nazorat qilgan holda sekinroq tushishga erishasiz. Ana endi 9-mashqga o'tsak. Buning uchun 7-mashqni qilolsangiz bo'lgani. 8-mashqni bajarish esa shart emas, ixtiyoriy. Avval ham aytganimdek, 9-mashq to'liq planchga ko'tarilishlar. Men buni bir necha marta takrorlayman va tushuntirib beraman. Bu mashqda parallel usullardan foydalanish shart emas. O'zingizni tanlovingizga qaraysiz. Lekin qo'llaringiz yerda bo'lsa, nisbatan mashq qiyinroq bo'ladi. Parallel usullarda esa nisbatan oson. Ikkala holatda ham buni bajarishingizni tavsiya qilaman. Yaxshi, hozir planch ko'tarishlar qildim.
Ushbu mash xuddi planch egilish va uni ushlab turish mashqiga o'xshaydi. Ammo bu vaqtga kelib sizda allaqachon yetarlicha kuch shakllanib ulgurgan bo'lish kerak. Aniqkim ancha oldinroq egila olasiz va tanani ko'tara olasiz. Birinchi marta buni qilayotganingizda yerdan atigi 1-2 santimetrgina ko'tarilishingiz mumkin va bu yaxshi. Biror narsani qanchalik ko'p o'rgansangiz, siz ko'proq kuch shakllantirasiz va oxir-oqibat balandroq va qulayroq ko'tarishga qodir bo'lasiz. Shuningdek, ko'proq takrorlash qila boshlaysiz. Bu mashqni to'liq egallaganingizga ishonch hosil qilganingizda, kamida 10 marta planch ko'tarishlar qila olishingiz kerak va har safar 1-2 soniya planch holatini ushlab turing. Bundan keyin 10-chi mashqga ham o'tsak bo'ladi. Lekin 9-chi mashqda hali ham qiyinchiliklarga duch kelayotgan bo'lsangiz, siz albatta bundan oldingi barcha mashqlarni astoydil takrorlab chiqishingiz kerak. Barcha mashqlar to'liq planch egallash jarayonida muhim ingredientlar hisoblanadi. Shunday qilib, 9-chi mashqni to'liq egallaganingizdan keyin 10-chi mashqga ham tayyorsiz. To'liq planchni 2 daqiqalik intervallarda bajarish. Bu xuddi 1 minutda 1 marta mashqiga o'xshaydi. Faqat 1 minut o'rniga endi 2 minut dam olasiz. Mashqda asosiy fokus planchda turish vaqtini 2 soniyadan 5 soniyaga chiqarish bo'ladi. Keyin esa 5 soniyadan 10 soniyaga va shu tariqa davom etaveradi. Hozir esa so'nggi mashqni bajarib ko'rsataman. Xo'sh, bir marta bajardim, 2 daqiqa kutaman. Lekin hali kuchga to'la bo'lsangiz, 1 daqiqa ham yetarli. Keyin yana bir marta bajaraman. Shu tariqa mashq davom etaveradi. Oxir-oqibat muskullar zo'riqquncha. Keyin qolgan kuchga qarab boshqa mashqlarni ham sinab ko'raman. Mana shu yerda mashg'ulotimiz o'z nihoyasiga yetadi. Tomosha qilganingiz uchun sizga katta rahmat. Agar video yoqqan bo'lsa, albatta like tugmasini astoydil bosib qo'ying. Keyingi videolar nima haqida bo'lishini istashingizni kommentlar bo'limida yozib qoldiring. Bu aslida workout elementlaridan biri va bundan keyin planch holatda ajmanya qilishni ham o'rganishingiz mumkin. Ammo undan oldin planch holatda turishni yaxshilab o'rganib oling. Bilasizmi, sizlarga qanday qilib to'liq planch holatida ajmanya bajarishni ham o'rgatishni xohlayman. Lekin buning uchun avvaliga ushbu video yetarlicha odamlar ko'rishiga ishonch hosil qilishimiz kerak. Shunday ekan, ushbu videoni do'stlaringiz bilan ulashing. Kanalimizga hali obuna bo'lmagan bo'lsangiz, subscribe yoki da podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Qolaversa, Instagram kanalimizga ham obuna bo'lishni unutmang. Qiziqarli kontentlar, video, rasm va kerakli maslahatlarni joylab boramiz. Sport sog'lik garovidir. Tabiiy ravishda tanangizni biz bilan birgalikda rivojlantirib boring. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Something I hit the gas and I'm gone. Ain't got no time for discussions. I hit the gas and I'm gone. Ain't got no time.